Assalomu alaykum. 2025-yil 17-oktyabr kuni mana kat yo'l ishlarimizni tugatdik. Hozir yoqib, tekshirib, hamma yoqda uy egasiga topshirib oldik. 25 ga 6 ikkita nasos qo'yganmiz. Mana podachalari ketish 60 grupa pepasni bitta rashtina bak qo'yganmiz. Kimga mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, mana kat yo'limizda yonishlarini ko'ringlarchi. 13 million 600 ming so'mga oldik. Mashkat yo'li. Bog'cha edi bet, bog'chaga mana 10 ta radiator qo'yganmiz. Ko'pli pollari yo'q, ключевой sistema qilganmiz. Yarim soatdan oshiq bo'ldi, 1 soatga yaqinlashib qoldi yoqib berganimizga. Uy egasi ham xursand. Uy egasi yo'qligi uchun uy egasini gapirtira olmadik. Internatoriga bu suriydiganlari, damob suriydiganlari mana bunisi gradusnik 60-70 gradusga qo'yib qo'ygan. Avtomatik o'chirib yondirgan. Endi bu bunkeri, ko'mir solingan bunkeri bu mana shunaqa ko'mirga yonadi. Mana shunaqa kat yo'l ishlari bo'lsa biz doim xizmatdamiz.